Salom do'stlar. Mana hozir bizlar mana bu yerda golem bor ekan. Mana bu do'stimni rekkerman do'stlar. Rekker deydi-ku. Mana chiqdim man. Lekin jo'ram ketib qolgandi bu yerda. Uyga. Bizlar tarafga kelgandi va uni ertaga chiqaramiz do'stlar. Hozir mana bu uylarni ko'rib chiqamiz. What the? Va, bu yerda zo'r uy bor ekan. Qani chiqib ko'ramiz. Hozir bizlar mana shu yerdan o'tib qachon chiqamiz? Xo'p, shu yerdan suvdab tashlay olamanmikin? Va uyga tashlaymi? Ha. What the? Bu uyni baklab tashlaymiz. Xo'p do'stlar, shu yerdan chiqamiz va bu suvni yo'qot. Shu yerdan chiqamiz endi. Chiqamiz. Suv. Chalakim bor ekan. Do'stlar, mana shuni olib tashlaymiz. Man chalak paqir bo'lgani yodimdan chiqib ketibdi. Do'stlar, ukam yig'lagandi. Eshitinglar. Xo'p, shu yerdan tushib, endi mana bu yerdan ochsak bo'ladi. Endi do'st yo'q borsa-da. Jamanku. Jaman emas bu. Zo'r bu. Xo'p, ketdi do'stlar. Fakelni qo'yib qo'yamiz birovni. Hozir bizlar do'kon ochamiz. Mana bu hackerni do'koniga suramiz mana bu yerda. Xo'p, bor ekan. Do'konni ochamiz. Xo'p, ketdi. Ancha shaballoq qoldim. Hackerdan yuqdi menga. Xo'p, bu yerda pullarim bor. Hacker ketib qoldi. What the? Do'stlar, va o'zimni ko'rsataman. Besharami? Miyami? Besharami ko'rsatgan emas. Besharami ko'rsatgan yaxshi-ku. Hozir men pullarni ko'rsataman. Ko'rsanglar portlab ketasiz. O'lib ket, o'lib. Pul hacker bilan. Mana bu yerda hackerniki, bu yerda o'zimniki. Racker. Xo'p. Bu do'konga hech kim kelmaydi. O'lib qoldim. Ketdi. Do'stlar, qizarib ketdim o'zim. Degani paket qayerdan keldi? O'lib ketgansan ey. Qachon chiqamiz bu yerda? Qachon chiqamiz? Ertagami? Ertaga chiqib qolsak do'stlar. Nimaga qolgan bu yerda? O'tamiz. O'tamiz, o'tolmadik. Jil. Bu portlab ketaman hozir men buni ko'rsam. Xo'p, do'stlar, olamiz, qaramiz. Xoruz olamiz. Hamma narsani olamiz ekan. Hamma narsa sindiramiz seni. Basharang sindiramiz. Basharang portlab ketsa. O'ti. Xo'p. Sandiq dur. Do'stlar, o'sha yerga qo'yamiz. Bo'ladi. Sandiqni olamiz. Sandiqni qo'yamiz. Endi esa suramiz bu yerda. Golem bor ekan. Hozir men do'stimni ters yuribman-da. Xo'p do'stlar. Va bu do'stimni uyimi? Ha, do'stimning uyi. Mana uyimda sandiqqa qaranglar, sandiqqa. Sandiqqa. Tandiqqa. Bitta idishlarim qilingan. To'xtang. Et qilolmayman ekan. Xo'p, do'stlar. Chiqamiz, chiqamiz. Mana bu yerda katta joy bor, joy bor. Mana bu yerda ketamiz. Telefon. Xo'p, do'stlar. Verstakda kiramiz. Hacker bilan so'zlashgandi. Sehrlanganlarni boshqa joyga aylantir. Olamiz. Olamiz. Boshqacha. Bu. Qani, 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 qani. Do'stlar, chiqamiz, mis. Xo'p, ketdi. Suramiz. Boshqa yer yo'qmi zombi bosib ketgan botlarni? Lekin zombi tomon bo'lib qolgan. Xo'p, do'stlar, endi esa darajaga katta daraja oshiramiz. O'zi yomg'ir botib turibdi. Nima edi? Zombilar ham kelolmaydi. Ana bu yerda. O'rmondan keladi u. Bu uyga qaranglar. Uydan oynani ko'raman deydi bu. Nima ko'r? Do'stlar, bir vaj keldi. Shamollab qoldi. Shamollab qoldi. Hackerdan yuqdi menga video olib turganda men ham ovozim chiqdi-ku shu vaqtda. Qilib o'tirgan. Oo, nimaga kiraman bu yerga? Ovqat yeymiz, ovqat. Do'konga borib. Do'stlar, to'xtang, bu yerga bordim. Bu yerga ham yo'l yo'q. Bu yerda bor ekan. Bu yerda do'stlar, hozir otam namoz bo'lib qoldi. Namoz bo'lganda namoz o'qiydi otam. Shuning uchun otam telefonda o'ynab turibdi. Do'stlar, xo'p, buni tanlashmaymiz. O'zlarimizni do'kondagi ukalarimiz bor. Mana bitta yolg'on nima qilmaylik. Baliqni ham olamiz. Baliqni. Baliq qani? Baliq non yeymiz. Nimaga kiraman bu yerga? Do'kon ilindi. Do'konga hech kim kelmaydi-yu. O'zim ovqat yeb ketaman. Do'stlar, ben sizlarga cheksizni qilib va cheksiz qilib beraymi? Xo'p. So'ng oxirida qilib beraman. Xo'p, hacker biladi uni. Hacker deyman. Kimlar hacker desa kommentga yozinglar. Man hacker deyman. Mening ismim Racker. Racker. Xo'p, Racker deb qayda ketmaylik. Xo'p, hech nima yo'q bu yerda. Kurjiter, Peter, Golem, mol. Xo'p, bu yerda golemlar yomg'ir yog'sa mana shu yerda o'tiradi. Sig'maydi-yu bu yerga. O'ylayman-ku, shunchalik. Jiterlar o'tiradi ekan, hacker aytdi. O'zlama bu ketaman. Men bu uy ko'rmagan. Uy ko'rmaganlar, mana uy ko'rmagan. What the fuck? Негр, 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 негр. Do'stlar, негр miz biz. Негр emasmiz, biz oppoqmiz. Oppoq, oppoq, oppoq. Do'stlar, blokim bormi ekan? Bitta blokni olamizmi? Bitta qo'yamiz. Tosh-ku, tosh qo'yiladi ekan bu bitga. Tosh, tosh, tosh. Toshimiz yo'q bo'lsa, taxta qo'yib qo'yamiz. Taxta qo'yamiz, ilojimiz yo'q. Yarashadida taxta. Voh, bu men bo'limdan. Do'stlar. Do'stlar, mana shu yerdan vulkan bo'lishi mumkin. Vulkan. Do'stlar, what the fuck? Biz mana shuni olib tashlaymiz. Olib tashlaganimiz yaxshi. Buni olamiz. Bu kim uyi? Qo'yamiz. O, to'shiq bor ekan. Ochiq qo'yamiz. Mana. Endi esa nima? Do'stlar, qo'yib qo'yamiz. Nimaga deganda birovni uyini buzish kerak emas. Qani endi? Qani bu? Sig'may yotibdi. Xo'p, birisini tashlab turamiz. Bir, ikki, men buni olaman. Olib ketamiz. Xo'p. Shunga big rahmat deyman. Big rahmat. Okay, big rahmat deyman. Bu uyimga kerak bo'ladi. Borku. Qani bu? Mana bittaga o'xshaydi. Bitta. Qani u? Qani? Do'stlar, mana shu yerda videoni to'xtatamiz. Sizlar bilan Reker bo'ldim.